İnsan umriga zomin bo'luvchi o'ta qora illat kabi zahri qotil moddalar savdosiga huquq tartibot tizimi xodimlari tomonidan doimiy ravishda kuzatuv va tekshiruv ishlari amalga oshirilmoqda. Shuningdek, giyohvandlikning har qanday ko'rinishiga qarshi keskin va murosasiz kurash olib borilyapti. Bugun barchani tashvishga solib kelayotgan giyohvandlik vositalari bilan qonunga xilof ravishda muomala qilish bilan bog'liq jinoyatlarga qarshi kurashda huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan murosasiz kurash olib borilmoqda. Xususan joriy yilning 28-mart kuni Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, tezkor qidiruv xizmati, jinoyat qidiruv boshqarmasi xodimlari boshqa huquqni muhofaza qiluvchi organlarni jalb qilgan holda hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbir natijasida Marhamat tumanida yashovchi 1994-yilda tug'ilgan fuqaro Asaka tumani hududida xolis xaridorga 1 kilogram bo'lgan gashish giyohvand moddasini 8600 AQSh dollariga sotayotgan vaqtida tezkor tadbir ishtirokchilari tomonidan qo'lga olindi. Mazkur holat yuzasidan Asaka tumani Ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'linmasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 273-moddasi 5-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda.